Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 1-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Ikkitasini o'zingiz bunday ko'tarib ushlab tura olasizmi? Ko'tarsinlar ana shuni. Nechi pul deyapsiz, ukaxon, buni? 30 ming so'mdan ekan. Pachka narximi, dona narximi? Faqat pachkaga? Faqat pachka ekan. Размер nechtalik? 850. 48 50 ekan, ikkitalik ekan размер i. Materiali nima buni? Shtampil. Shtampil. Ko'ylak lozim, a? Yaxshi. Telefon nomeringiz? 33lik. Telefon nomerlar 33lik 055 055 63 20 63 21. 21 ga oluvchilar telefon qilsin. Bu kichkinachasi nechi pul? 15 ming. Kichkinasi 15 ming so'mdan. Расцветка lari ham bor ekan. O'zi ishlab chiqarasizmi? Birinchi qo'l sizni? Birinchi qo'l. Yaxshi. Telefon nomerlari aytildi, telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulot kerak bo'lsa. Xo'p.